Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, aziz obunachilarimiz. Mana bugun biz qilgan ishimiz Farg'ona viloyati, Farg'ona shahrida qilingan ishimiz beton lesnitsa, beton zina. Do'stlar, bu qilgan ishimizni video obzor qilishdan oldin sizlardan iltimos qilamiz, xizmatimizga bitta like va o'z fikrlaringizni kommentar orqali qoldirasizlar degan umidamiz. Zinamiz razmerlari bilan tanishtirib o'tishni boshlaymiz. Joyimiz balandligi 3.30, 15.5 ga 30 cm dan standart holatda tushgan. Zinamiz kengligi 1.20. Bu oddiy zina, magazinga chiqadigan zina bo'lgani uchun oddiy chana figura, boshqa narsa kerak emas deyishdi. Shuning uchun shuni qildik. Taxtalarimiz razmeri 15 ga 2,5 cm taxta, armaturalarimiz 12 ni bekobod armatura, 15 ga 15 karkas qilib to'qilgan do'stlar. To'g'ri chiqamiz. Bitta plashatka bor, 1.20 ga 1.20 plashatka. Bu yoqqa 4 stupinga chiqqan. Mana bo'ldi shogird bo'ldi. Manzilamiz tepadan ko'rinishlari. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, kimda shunaqa xizmatlar bo'ladigan bo'lsa, bizga ofitsiant orqali telefon raqamlarimiz bor. Telefon qilib bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz kurashda davom etsangiz, beton quyish jarayonida turibmiz hozir. Mana zakatlarimiz tayyor. Betonni quyilgandan keyin ham Instagramda post qilib joylaymiz, YouTube'ga ham qo'yamiz. Bemalol ko'rib baho berishingiz mumkin. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Zakatlar bo'lsa, bemalol do'stlar. Zinamiz beton quyish jarayoni. Betonini ham quyib tugatdik, xudo xolasa do'stlar. Tekisliklarga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Hamma yoq xudo xolasa ko'ngildagidek chiqdi. Yondan ko'rinishlari. Ustida Dilshodjon